Hammamizga mashhur Silvestr Stallone shunchalik kambag'al bo'lgan ekanki, o'zining eng yaxshi ko'rgan kuchugini 25 dollarga sotib yuborib, 3 yil yig'lab, ko'z yosh qilib siqilgan ekan. Man esa yoshligimda shunchalik kambag'al bo'lganmanki, bitta eng yaxshi ko'rgan alfa kuchugimni shunchalik kambag'al bo'lganimni yeb qo'ygan ekanman. Esingizda bo'lsa, bir buxankani ustiga shakar sepib yeb ketish moda bo'lardi. O'sha paytda biz endi uyimizda qornimiz to'yib ovqat yemaganmiz. Qiyinchilik zamonlar edi, endi tan olish kerak. Xullas, bir kun rosa o'qishdan uyga shoshib qorni ochib kelsam, odamlar ko'p olib turardilar anaqada, ichib turardilar. Qarasam, четкий sho'rva qilib qo'yibdilar. Sho'rva ichida hamma yoq muhayyo, dahshat. Sholg'om ham bor, bodom ham, pistasi ham bor. Xullas, go'shtli sho'rvada, dahshatda. Endi ancha bo'lgan unaqa ovqatlarni yemay, faqat tug'ilgan kun, bayramlarda yemasak, qo'ni qo'shni to'yda yemasak. Haligini oshalab yeb yotibman, oshalab yeb yotibman, tiyirlar chiqib ketyapti. Maza qilib buxankalarni botirib, bir kelib qolibmiz, bir kelib qolibmiz deb. Xullas, suyaklar mana shuncha bo'ldi. Suyaklarni yig'dim, obsharni ham suyaklarni yig'dimda, kuchugim izlashni boshladim. Adam rosa bundan ham olyaptilar, sho'rvani ham olyaptilar, u sho'rvani ham olyaptilar, oqidan ham, o'zi qilgan sho'rvani ham, xullas, kayflari bor. Xullas kalom, suyaklarni yig'dim. Yiqqanimdan keyin alfa, alfa deb itimni izlashni boshladim. Keyin adam Ha, Alfi, Alfing eshitmayapsan dedilar. Aytdi, "Endi nima eshitmaydilar? Alfa, alfa deyman. Ha, vafodor itim, avtobusda maktabga borsam, yo'l yuzida yugurib ketardida yonma yon. Xullas, alfa, alfa desam, hech Ey, chaqirmay qo'y, o'zing hozir Alfingni yeb bo'lding. Xudoga so'zim kerakchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim.